Qo'limda ko'rib turganinglar Ersaki argani yog'li losyoni yuz uchun maxsus. Bu kremni уже bu ikkinchi flakonni ishlatishim. Mana ko'rishingiz mumkin, bu ham tugab qoldi. Doim o'zim bilan olib yuraman. Buni yaxshi tarafi mana 15 faktor, ya'ni 15 SPF ham bor, quyoshdan himoya qiladi. Bu juda quyuqroq hisoblanadi. Men buni makiyajdan oldin ishlataman baza sifatida. Istagan bazani tenglashtirishingiz mumkin. Bunaqa bo'lmaydi, chunki bu juda ham quyuq, plotni yotadi yuzga. Yuzimda makiyaj tiniq chiqadi. Faqatgina shu krem bilan. Dnevnoy krem и shu krem bilan o'shanaqa effektni ola olaman. Bunda 15 faktor SPF ham bo'lgani uchun bemalol yozda ishonch bilan ishlata olaman-da. Bundan tashqari mana muhit o'zgartiradi. Masalan, sho'r suvli joyda boradigan bo'lsangiz, bu sizga yordam beradi, ya'ni yuzni tez namlantiradi, qurib ketishini oldini oladi. Bilasizlar, agar yuz quriydigan bo'lsa, u erta qarishi mumkin. Bu yuzni o'sha qurib ketishini oldini oladi. O'shaning uchun bemalol tavsiya qilsanglar bo'ladi. Yuz oqartirishga ham yordam beradi. O'zi dunyodagi eng qimmat yog' bu argana yog'i hisoblanadi. Yuzga faqat foyda berishligi mumkin. O'shaning uchun doimiy har doimgi namlantirib yurish